Assalomu alaykum, Instagramdagi guruhdagilar. Hammalarni yaxshi ko'raman. Musofirga yurganlar, sizlarga taalluqli. Agar O'zbekistonga qaytsanglar, pul topaman desanglar, mana shu telefonlar ko'rsataman, tanishtirib o'taman. Mana telefonlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana iPhone'lar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Bu yoqda ham bor, кнопочный telefonlar bor. Mana ishlab turgan telefonlar bular. Mana, mana hamma ishlab turibdi. Mana hozir yoqib ko'rsataman. Mana ishlab turibdi. Mana shunday telefonlarni olamiz. O'zlariz ham shug'ullansanglar bo'ladi. Bu problema emas. Mana qaranglar, ekran singan. Lekin katta bir daromad borda buniki. Mana bu kompyuterniki. Mana katta daromad. Tilla bu. Mana musofirga yurganda yerda ham topaman desanglar, topasizlar. Mana kalla bo'yicha qilib, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, manaki haqiqiy tilla. Ko'ryapsizlarmi? Vatandoshlar, hammalaringizga anaqa qilaman. Agar qiziqqanlar bo'lsa, mana layk bosinglar. Bu halol bu. O'g'irlik emas. Shu bilan shug'ullansanglar ham bo'ladi. Mana bu iPhone'lar bular. Mana iPhone'lar. Mana bu ham iPhone. Ko'rayotgan Samsung, har xil telefon bu yerda, har xil. Mana har xil, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana qimmat qimmat telefonlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana mana Redmi deysizlarmi, boshqa deysizlarmi, hamma ham bor. Mana yana mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bular hammasi operatsiya I bo'ladi bular. Man bulardan tilla olaman faqat. Ishlayman desanglar, topaman desanglar, shu mana bitta отвёртка, mana ikkita ambir, mana bu, keyin mana lupa. Shu. Mana shunaqa narsa. Agar qilaman desanglar ham shu mana bu tilla qoshiq, mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana. Bu haqiqiy bu, yolg'on emas bu. Qilaman desanglar ham shu bilgan odamga, qiziqqan odam qiladi buni. Topaman desanglar, shu O'zbekistondan ham topasizlar, vatandoshlar. Rossiyani yig'ishtiringlar, O'zbekistondan qolmanglar. O'zbekistonimiz hamisha boylik, vatanimizni hech kimga bermaymiz. Xudo xohlasa, mana shu nima qiziqqan bo'lsa, mana kommentariyga yozinglar. Qashqadaryo, Surxondaryo. Man o'zim Qashqadaryodanman. Qashqadaryodanman. Nima, kimga qiziqish bo'lsa, mana aytsanglar, kommentariyga yozsanglar, anaqa qilsanglar, kutaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. 70 75. Olg'a, O'zbekiston.